Assalomu alaykum hammaga. Hozir Stars House uchastkasidan eng yomon ko'rgan uchastkalarni so'raymiz. Ketdik. Ler. Eng yomon ko'rgan uchastkasi. Kого ты не любишь? Из Stars House. Кого? Madina, eng yomon ko'rgan uchastkasi. Muxlis. Seva, eng yomon ko'rgan uchastkasi. Tayyor, eng yomon ko'rgan uchastkasi. Kim? Tayyor, ukam menga pishiman, pishi qilmagin-da. Azim, eng yomon ko'rgan uchastkasingiz, jigar. O'zim. Kommentni qoldiramiz sizlarni eng yomon ko'rgan uchastkasingizlar. Star House'da.